Qani bizni sayohatga ketdik. 18 yoshimda, bu ko'ngil quyoshimda, bitilganim boshimda, ey, yoshligimiz yoningda, bu toma toma gul bo'ldi yoshim. Sergeli tumanida joylashgan Flowers Garden parkka aylangani keldik. Kel, qoshlari yoyligim, o'zimni chirayligim, men seni har Kun botar ekan, biz bilan albatta sayr qiling.